otasiz ulg'aygan, G'ulomjon Yoqubovning sozandasiga ko'ngil qo'ygan va unvon olish borasida boshqalardan o'zib ketgan Gulsanam Mamazoitova 43 yoshda. O'zbekiston xalq artisti Gulsanam Mamazoitovaga aslida Navruz oy deb ism qo'yilish kerak edi. Chunki u 22 mart sanasida dunyoga kelgan. Bu yil 43 yoshni qarshilayotgan xonanda ijodda ham, hayotda ham omadlarga erishgani bilan ko'pchilikka o'rnak bo'ladi. Xo'sh, sevimli xonanda omadga erishish uchun qanday qiyinchiliklarni yengib o'tgan? Onam bizni yolg'iz katta qilgan. Gulsanam Mamazoitovaning san'atkor bo'lishiga hech kim shubha qilmasdi. Chunki u Farg'onalik Hofiz Mamadali Mamazoitov xonadonida dunyoga kelgan. U oilaning kenja farzandi bo'lib, Otabek ismli akasi va Go'zalxon ismli opasi bor. Gulsanam otasi haqida intervyularda deyarli gapirmaydi. Buning boisi uning bolalik yillari ota mehridan ayro o'tganligida bo'lsa kerak. Gulsanam Mamazoitovaning onasi o'z davrining eng talabchan rahbarlaridan biri bo'lgan. Xonanda san'atga qiziqishga aynan onasining rahbar bo'lgani haqida ham so'zlab bergan. Rahbar insonning ishi ko'p bo'ladi. Shuning uchun singillarga qarash vazifasi akanga yuklatilgandi. U paytlarda akam musiqa maktabiga qatnardi. Ko'pincha meni o'zi bilan maktabga olib ketardi. U yerdagi muhit menga ham ta'sir etib, san'atga mehrim yanada ortgan. Ilk ustozim akam bo'lgan. U ovozimdagi o'ziga xotlikni aniqlab, qo'shiq aytishga mehr uyg'otgan. Bizni onamiz yolg'iz o'zi o'stirib katta qilgan. Ota mehrini deyarli ko'rmaganmiz. Lekin shunday bo'lsa ham, onam bizni kam qilmagan. Qo'ldan kelgancha tarbiya qilib, o'qitib, kerak bo'lsa ko'chada erkak, uyda ayol bo'lib o'stirgan. Shu narsaning ta'siri bor. Onamning lafzi kuchli. Bolam, bir narsaga kuching yetsa, qilaman degin. Kuching yetmagan narsaga va'da berma deb haligacha o'rgatadi. Tarbiyamda shu narsa bor. Men yillar o'tib shakllanmaganman. Bu narsa qon qonimga singib ketgan deydi xonanda Gulsanam Mamazoitova. Qo'shiq aytmay raqs bilan shug'ullanganman. Gulsanam Mamazoitova bir muddat professional raqs bilan ham shug'ullangan. U O'zbekiston xalq artisti Ma'mura Ergashiva va Sug'diyona Isroilovaga shogirdlikka tushib, keyinchalik o'z ansamblini ham tashkil etgan. Qo'shiq kuylashni erta boshlaganim uchun o'smirlikka o'tish vaqtida ovoz o'zgarishi, mutatsiya vaqti bo'lgan. Bu davrda vaqtincha qo'shiq kuylamaslik kerak. Bo'sh qolmasin degan maqsadda onam raqs to'garagiga berganlar. 3-4 yil raqs bilan shug'ullandim, ustoz ko'rdim. Raqs bilan professional shug'ullanish istagi bo'lmagan. Bo'sh vaqtni to'ldirish uchun xizmat qilgan xolos, deydi xonanda. Gulsanamga akasi qanday shart qo'ygan? Gulsanam Mamazoitovaning san'atkor bo'lishiga onasi qarshi bo'lmagan. Ammo akasi Otabek Muhammad Zohid unga bir necha jiddiy cheklovlarni qo'ygani ko'pchilikka sir emas. Xususan Otabek Muhammad Zohidning o'zi intervyusida cheklovlar haqida quyidagilarni ma'lum qilgan. Avvalo singlimning milliy qo'shiqlar ijro etishni so'raganman. Chunki o'sha paytda san'atda har tomonga yo'rg'alash ohanga tushsa, qo'shiq bo'ladida qabilida ish qilish urfga aylangandi. Keyin liboslarga e'tiborli bo'lishni tayinlaganman. Bu mening ham akalik, ham ustozlik talabim edi, deydi xonanda Otabek Muhammad Zohid. Tanlovlarsiz tasavvur etib bo'lmaydigan biografiyasi. Gulsanam Mamazoitova 2000 yili O'zbekiston Davlat Konservatoriyasining Sharq musiqasi fakultetiga o'qishga kiradi. 2006 yilda esa magistrlik darajasini yoqlab, shundan keyin ijodini e'tiborga qaratadi. Gulsanam Mamazoitova deganda ko'z oldimizda davlat tadbirlarida faol va turli ko'rik tanlovlarda ishtirok etadigan xonanda keladi. Haqiqatan ham uning biografiyasini tanlovlarsiz tasavvur etish qiyin. U ilk g'alabasini kollejda o'qib yurgan kezlari qo'lga kiritgan. Ya'ni 99 yilda o'tkazilgan Yunus Rajabiy nomidagi ko'rik tanlovda ishtirok etib, 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan. Nihol mukofotini esa O'zbekiston Davlat Konservatoriyasining 4-chi bosqichida o'qiyotganida olgan. To'ydagi sozandaga qo'yilgan ko'ngil. Gulsanam Mamazoitova sozanda Sanjar Ahmedov bilan oila qurgan. Sanjar Ahmedov O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov bilan to'y xizmatlari,
ve konsertlerde qatnashardi. U to'yda Gulsanam bilan tanishgach, bir oliygohda o'qishlarini bilishgan. Sanjar Ahmedov O'zbekiston Davlat Konservatoriyasining Zarbli cholg'uvlar fakultetida tahsil olgan. U bir muddat ijod bilan shug'ullangan. Xonanda bilan oila qurgach, bor e'tiborini uning ijodiga qaratgan. U ayni kunda turmush o'rtog'ining ish boshqaruvchisi hisoblanadi. Qiyinchiliklar hammada bor. Bir qarashda Gulsanam Mamazoitova hammasiga osonlik bilan erishgandek tuyuladi. Ammo u ham ko'plab qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan. Jumladan, 2 yosh oila qurgach, moddiy jihatdan qiynalishgan. Chunki o'sha vaqtda ikkisi ham talaba edi. Hammada ham bunday qiyinchiliklar bo'ladi. Balki hayot shunisi bilan ham qiziqdir. Muhimi, ko'ngil xotirjam bo'lsa bo'ldi. Biror ishni boshlayotgan inson moddiy ehtiyojini birlamchi deb hisoblamasligi kerak. Agar shunday deb bilsa, u maqsaddan chalg'iydi, deydi xonanda. 20 kunlik chaqalog'im bilan konsertga borganman. Xonandaning Mohijahon begim va Abduxaffor ismli farzandlari bor, ammo uning ilk homilasi nobud bo'lgan va bundan ruhiy tushkunlikka tushgan. Gulsanam Mamazoitova ikki farzandini dunyoga keltirgandan keyin ham tezda sahnaga qaytishga majbur bo'lgan. Xususan, o'g'li Abduxaffor bilan chillalik davrdan boshlab gastrol safarlariga borganini kulib eslaydi. O'g'lim 20 kunlik chaqaloqlik paytida universiada sport musobaqalari o'tkaziladigan bo'ldi. Tashkilotchilar bolam kichikligini inobatga olib, shifokor, hamshira va haydovchilarni tayyorlab qo'yishgan. Xullas, bolalarim juda kichikligidan boshlab menga hamroh bo'lishgan, deydi xonanda. Allani aytolmay yig'laganman. Gulsanam Mamazoitovaga omad olib kelgan qo'shiqlar ko'p, ammo uni ruhiy tushkunlikka tushirganlar ham yo'q emas. Xonanda bu borada quyidagilarni ma'lum qilgan. Alla qo'shig'imni yozilish jarayoni juda og'ir kechgan. Chunki bu qo'shiqda farzandini yakka o'zi o'stirgan yolg'iz ayol dardini kuylash kerak bo'lgan. Bu dard o'z hayotimga begona emasdi. O'sha dardni ko'nglimdan o'tkazib kuylaganman. Holatimni ko'rib, ovoz operatorimiz ham yig'lab yuborgan. Yig'lasangiz, ovozingiz o'zingizga bo'ysunmaydi. Hattoki gapira olmay qolasiz. Qiyinchilik bilan yaratilgan qo'shiq ko'pchilikka ma'qul kelgan, deydi xonanda. Men omadliman. Ko'pchilik bu xonandani faqatgina davlat tadbirlari uchun ijod qiladigan xonanda deya tanqid qiladi. Bunday tanqidlarga xonanda o'z munosabatini bildirdi. Tanqid o'rinli bo'lsa e'tibor beraman. Davlat tadbirlarida ishtirok etish baxt. To'y xizmatlariga ham boraman. Ammo ijodimning asosini konsertlar tashkil etadi. Bu baxt hamma xonandaga ham nasib etmaydi. Demak, men omadliman, deydi xonanda. Gulsanam Mamazoitova unvon olishi borasida hamkasblaridan ancha o'zib ketgan. U 2006-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 2013-yilda O'zbekiston xalq artisti unvonlarini qo'lga kiritgan.